بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله سبحانه وتعالى حمد وصنع الله پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم صلوات وسلام نربصن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمتلي أهل إسلام مؤمن مسلمان أكي أكيالر أبسنجلر، الله سبحانه وتعالى توفيق هداية بلن bir necha vaqtlardan beri o'ylab turgan bir niyatimiz bor. Ana shu narsani sizlar bilan maslahat qilib, sizlar bilan bir o'y fikr qilib, yanada yaqin bo'lishlik maqsadida avvaldan beri ko'p odamlar, shogirdlarimiz aytishadi, kanalni yuritayotgan adminlar aytishadiki, ko'p savollar berilyapti deydi. Biz avval ham aytganmiz, savollarga javob berish darajasida ilmimiz yuqori emas. Fiqhiy savollarga ayniqsa javob berish darajasida ilmimiz yuqori emas. Ammo bir narsani o'yladik, mana shu jamoatimizga, mo'min musulmonchilikka irshodat va tavjihat deydi. Hayotda bo'layotgan ba'zi bir muammolar bo'lsa, ba'zi bir masalalarda maslahat so'rash kerak bo'ladigan bo'lsa, inshaalloh mana shu bizni o'zimizni kanalimizdagi hozir mana shu video qo'yilsa, agar shuni ostiga yozib qo'yilsa, javob berishlikka, yo'l ko'rsatishlikka, yo'llanma berishlikka Alloh subhanahu va taoloning tavfiq hidoyatidan so'ng inshaalloh biz harakat qilamiz. Aytaylik, oilaviy muammolar bo'layotgan bo'lsa, safardagi muammolar bo'layotgan bo'lsa, inson o'zi javob qidirib yurgan va masalan o'sha javobni orqasidan o'zgarishlik kerak bo'layotgan bo'lsa, shunga o'xshagan savollar bo'lsa, Alloh taoloning izni bilan inshaalloh javob berishlikka harakat qilamiz. Ammo fiqhiy savollarga javob berishlikka biz qaytadan aytamiz, unchalik imkoniyatimiz, kuch qudratimiz, avvalo ilmimiz yetmaydi. Fiqhiy savollar tahorat, namoz, roza, zakot, hajdan savol emas, balki yo'llanma ko'rsatishlik, tavba yoki raqoiq deydi, mana shu mavzularda savollar bo'lsa, inshaalloh mana shu savollarga javob berishlikka harakat qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu.